Tushundingmi? Hozir bir minut, aka. Rol, bir minutga qarorga bitta ish bor. Assalomu alaykum. Aka, nima deyaptilar? Alaykum. Sen berasan. Bitta mashina. Hozir, bir minut. Tushundingmi? Shef, uzr. Tepada tibbiy mehmon bor. Azizcha ichib olgan ekan. O'shanga gapiga umuman tushunib bo'lmayapti. Siz undoq gaplashib, gaplarni tushunsangiz bizga yetib oling. Hozir chiqaman. Shef, mana bu boya keldi. Gaplariga tushunib bo'lmayapti. Gaplashing. Mana doktorlar kechagi bosh og'rig'iga bitta darmon sho'rva so'rayapti. Bitta kechadan beri qaynayotgan moch ichida bitta achchiq choy so'rayapti. Shuni ham tushunmaysanlarmi? Ha, ha, ha. Ha?